O'rtoq, sendan ham qarzlarim ko'payib ketdi. O'tgan safar bergan yordamingdan keyin ancha uzunni o'nglab oldim. Chet elda o'zing qiynalmayapsanmi? Menda hammasi yaxshi o'rtoq. Ha, Oybek, bir yig'ib qo'yganim bor shu desang. Senga jo'natsam, sen yaxshi uy olib qo'ysang, o'zing nomingga turaveradi. Men borsam keyin o'qitib beraverasan. Nima deysan o'rtoq? O'rtoq, menga shunchalik ishonasan. Senga ishonmasam kimga ishonaman? Qiyomatli o'rtog'imsan-ku. Abdullani ishonishni boshladi, eshityapsanmi? Xo'p o'rtoq, nima desang shu. Yaxshiga olgin. Xo'p do'stim, o'zingni ehtiyot qil. Menga qaragin, sigir bilan gaplashib turibsanmi? Kimni aytyapsan? Abdullanida qachon qaytarkan? Bunaqa gaplaringni qilmagin. Yaqinda qaytaman dedi-yu. To'g'risi-da, o'rtoq. Shu bola chetga ketib, senga maza bo'lib qoldi-yu. Yo'q joydan uyli, hovlili bo'lib qolding. Yaxshi pulga sotsang ham bo'ladi. Uy o'zingning nomingda bo'lsa. Jinnimisan? Men unaqa bola emasman. Birovning omonatiga xiyonat qiladigan. Allo. Adasi, qayerdasiz? Ha, xotin. Uyimizga o't ketdi. O't ketdi? Nima? Va nihoyat qaytibsan-da, o'rtoq. Ha, Oybek ko'rinmaydi. Qo'ysangchi o'shani. Yuribdi ishi bilan. Nimaga tinchlikmi? Gapirma shuni. Tushuntirib gapir. Ishlari ancha orqaga ketgan hozir. Stroykada ishlab yuribdi. Oilasi ham tashab ketdi. Uyi ham yonib ketdi. Biz hozir uni klubga qo'shayotganimiz ham yo'q. Sen ham uyingga uxlading shekilli. Uni nomidamidi? Endi ololmasang kerak. O'zi qayerda hozir? Stroykada yashab yuribdi. Stroykada? Ha. Sen ham o'rtog'misan? Shunchalikka borasan. O'rtoq, qarzlarimni hammasini qaytaraman. Tupurdim o'sha qarzlaringga. Boshingga shuncha kulfat tushibdi. Shu holada yashab yuribsan. Bir og'iz aytsang bo'lardi-yu. Bir og'iz. Nimaga olgan uyimizga ko'chib o'tmading? Bolalaringdan, farzandlaringdan uzoqda yuribsan. O'rtoq, u sana omonating. O'chir ovozingni. Biz o'rtoqligimiz oldida uy-joy, mol-mulk, sarliq chaqa. O'rtog'im shunaqa azobda yursa-yu, menga uyta deydimi? Hoziroq oilangni olasan-da. O'sha uyga ko'chib o'tasan. O'sha yerda yashaysan. O'rtoq, meni qiynama. Sen meni qiynayapsan. Aytganimni qil. O'sha uy senga. Shunaqa og'ir kuningda bir kuningga yaramasam, nima qilib o'rtoqman deb yuribman?